Axborot dasturi davom etadi. Respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur tashkil etildi. Surxondaryo viloyatida bo'lgan jurnalistlar ipakchilik sohasida amalga oshirilayotgan investitsion loyihalar va yashil makon umummilliy loyihasi doirasida tutzorlar tashkil qilish bo'yicha olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Ma'lum bo'lishicha, viloyatda ipakchilik va jun sanoati sohasida 36 ta yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Yildan yilga tutzorlar maydoni ham ko'paymoqda. Jumladan 2017 yilda mamlakatimizda jami tutzorlar 43 ming gektar bo'lgan bo'lsa, hozirda bu ko'rsatkich 56 ming gektardan ortiqni tashkil qilmoqda. Birgina joriy yil kuz mavsumida O'zbek ipak sanoati uyushmasi tizimidagi korxonalar tomonidan qariyb 72 million dona tut ko'chatlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Muhbirimiz Said Nosir Usmonov ayni mavzuni davom ettiradi. Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida 1200ga yaqin ishchi o'rniga ega yangi korxona o'z faoliyatini boshladi. Siz ko'rib turgan ushbu 670 o'rinli tekstil fabrikasi ham shay holatda. Hozirda ishchilarni qabul qilish davom etmoqda. Gap shundaki, Silk Road Tech sanoat majmuasida bir yo'la 4 ta yirik korxona ish boshladi. Bulardan biri Dream Silk Textil mas'uliyati cheklangan jamiyati tayyor kiyim-kechaklar ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Fabrika 3 ta qavatdan iborat bo'lib, bu yerda noldan tayyorgacha barchasi inobatga olingan. 700ga yaqin ishchilarni hujjatlarini qabul qilindi, ishga olish to'g'risida oylik maoshlarini ham kelishib boshlanishida ustoz shogird yo'nalishida ish boshlaymiz. Ish o'rinlarini yaratishdan birinchi maqsadimiz ayollar daftar, temir daftardagi ishchilarga e'tiborimiz qaratilgan. Bu yerda chiqadigan mahsulotlar 70% eksport, 30% ichki bozorga shartnomalarni qilib qo'yganmiz. Ko'rib turibsiz, 3-4 kunda xudo xohlasa ishga tushish arafasida turibdi fabrikamiz start holatida. Ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun tashkil etilgan press-turda istiqboldagi rejalar, maqsadli vazifalar aniq misollarda tahlil qilib berildi. Kompleksda yana bir korxona charm poyabzal ishlab chiqarishni maqsad qilgan. Endi avvalgidek uzoq hududlardan olib kelingan oyoq kiyimlarni shu yerning o'zida mahalliy xomashyo negizida ishlab chiqarish imkoni paydo bo'ldi. Dream Silk Shoes mas'uliyati cheklangan jamiyatining tashkil topishi bilan birinchi bosqichda 150 nafar, jami 300 nafar kishiga munosib ish o'rni paydo bo'lyapti. Ishni to'g'ri tashkil qilish, yoshlarga kasbchilikning sir-asrorlarini o'rgatish maqsadda korxonaga namanganlik usta hunarmandlar ham taklif etilgan. Afgan Bazar Carpets afg'onistonlik hamkorlar bilan tashkil etilgan yana bir korxona shunday nomlanadi. Asosan qo'y junidan tayyorlanadigan gilamlarga Yevropa davlatlarida xaridorlar ko'p. Gilam sexida 100 nafarga yaqin shu atrofda istiqomat qilayotgan xotin-qizlar uchun munosib ish o'rni yaratilgan. Maktab bitirgandan keyin gilamzavodga keldik hunar o'rganish uchun. Bizga malakali afg'on ustozlarimiz yordam beryapti. Bir kunda 13 qator, 15 qator to'qiymiz. Ko'p to'qiymiz. Qanchadan tayyor bo'ladi bu gilam? Ko'pi bilan bir oychalar ketadi vaqt. Bu qo'y junidan qilinadi. Ipakdan gilam to'qish fabrikasi ham shu yil tashkil topgan korxonalardan yana biri. Bu yerda ham yuzlab ayollar mehnat qilishyapti. Respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi vakillarining ma'lum qilishicha, birgina Surxondaryo viloyatida joriy yilda ipakchilik va jun sanoati yo'nalishida 36 ta yirik loyiha amalga oshirilmoqda. Qiymati 103.5 million dollardan ortiq bo'lgan ushbu amaliy ishlar orqali eksportni 28 million dollardan oshirish reja qilingan. Natijada 52 mingdan ortiq doimiy va mavsumiy ishchi o'rinlarini tashkil qilishga erishiladi. 2017 yilgacha faqatgina ipakni o'zi eksport qilingan. Hozirgi kunga kelib o'sha ipakni qoldig'idan ishlab chiqariladigan ipak momig'ini ham eksport qilish yo'lga qo'yilgan. Ipaklardan ichida bo'ladigan g'ummakdan ham qat'iy va muhtasam moddalarni ishlab chiqarish uchun o'sha kimyo institut bilan birga memorandum qilib yangi loyihani ishga tushirmoqdamiz. U yerda o'sha g'ummakdan moy olishni yo'lga qo'ymoqdamiz. Huashin Silk Worm Pro korxonasi 50 ming quti ipak qurti ishlab chiqarish quvvatiga ega. Bugungi kunda o'rta hisobda bir yilda 40 ming quti mahsulot tayyorlanmoqda. 2017 yilda 7,5 ming quturuq yetishtirganmiz. Buni hozir 2021 yilga kelib bu 35 ming qutiga yetkazildi. Bu degani o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Viloyatda urug' importini to'xtatishga erishildi, ya'ni mahallalashtirildi. Ipakchilik sohasida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar orasida berilayotgan imkoniyat va yaratilayotgan sharoitlarga shukronalik sifatida xayrli tashabbuslarga qo'l urish yaxshi an'anaga aylangan. Gap shundaki, Surxon vohasining Angor tumanida kelgusida 1400ga yaqin kishini ish bilan ta'minlash imkoniga ega savdo majmuasini qurish ishlari boshlab yuborilgan. Shu kuni qo'mita tomonidan tashkil etilgan navbatdagi xayrli tashabbusga guvoh bo'ldik. Viloyatning Qumqo'rg'on tumanida Vietnam usulida pilla boqish va uni qayta ishlash klasterining 9 gektarlik maydoni yashil makon loyihasi doirasida tut plantatsiyasiga aylantirilmoqda.
Yangi barpo qilinayotgan tut plantatsiyamizda mana shu ekilayotgan tut ko'chatlari O'zbekiston joylagay navli ko'chati. Bir tutidan 2,5 kilogramdan barq hosili beradi. Respublikada ipakchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq mamlakatimiz bo'ylab 506 gektar, xususan Qoraqalpog'iston Respublikasida 30 gektar, Andijon viloyatida 30 gektar, Buxoroda 30.3 gektar, Jizzaxda 25 gektar, Qashqadaryo viloyatida 30 gektar, Navoiy viloyatida 32.8 gektar, Namangan viloyatida 31.9 gektar, Samarqandda 54.5 gektar, Surxondaryoda 57 gektar, Sirdaryo viloyatida 35 gektar, Toshkent viloyatida 63.4 gektar, Farg'ona viloyatida 49.2 gektar, Xorazmda esa 31.7 gektar sug'oriladigan yer maydonlari ajratilgan. Bu yerlardagi 22 ta tutuchlikka ixtisoslashgan xo'jaliklar tomonidan yetishtirilgan tut ko'chatlari hisobiga sohada ozuqa bazasi uchun ekilayotgan tut ko'chatlari 100% mahalliylashtiriladi. O'zbek ipak sanoati uyushmasi tizimidagi korxonalar tomonidan joriy yilning birgina kuz mavsumida 71.9 million dona tut ko'chatlarini o'tkazish ishlari davom ettirilmoqda.